Ang yangi komediyalik asar Sabraning to'yi. 3-qism. Atisi bir kun tayyorlik qilgandan keyin Sodiq topgan qizning uyiga mangdiq. Ammo bu qitim Sodiqning qo'shgan ishik karvasini qayta o'zim bir qo'lliq qo'shib bo'lgandan keyin ondan yo'lga chiqdik. Sodiq topgan qiz So'gatdagi mahallasi deydigan yerda o'ltirishliq hokim Masxushning qizi ekan. Ammo lekin bu hokim Masxush degan ma'u palpatlishdimi o'ta sabroli bir odam. Men buning topqinining kimning qizi ekanligini burunroq bilgan bo'lsam, bu yerga kelarmidim. Endi hozir amal yo'q. Uyning oldiga kelib bo'ldik. Uyga kirmay qaytish mumkin emas. O'rib odat deganga nomuvofiq albatta. Shuning bilan darvoza oldiga kelib, ochiq bo'lsa-mu darvozani urib odam chaqirdi. Xeyli bir vaqtdan keyin uy ichidan mana deb vaqirganicha hokim chiqib biz bilan ko'rishib bo'lib darvozani ochib uyga taklif qildi. Mush yerda to'xtab sizlarga hokim Masxushdan ozroq uchirib berishni loyiq topdi. Bu hokim bo'lsa qachonliq qarisi masli yuradigan, gelidan horiq, atrofidan puroq yiroq ketmaydigan odam bo'lg'ashqa, bara hokim degan bu ismga chiroyliqqina Masxush degan taxallus uningga hariq singib ketgan edi. Singib hozirga kelganda hokim Masxushning nomi muni uchtirpandak bir noyining hamma yerda tunishliq bo'lib ketgan edi. Endi yiliqi gapga kelsak, men uy ichiga kirib, to'riga chiqib o'ltirgicha qachon mush ishga dalti gap talashib, tunguz to'piq bo'lib ketadi deb xiyolim shuningdil qolgan bo'lib, salomlashib bo'lgandan keyin diqqatimni yig'ib o'ltirdim. Uninggacha hokimning ayoli oldimizga dasturxon selib, choy quyib bo'lgandan keyin xo'sh tuqqanlar. Endi sizlarning bu nima maqsadda g'erib kulbamga kelib qolganinglarni bilmadik. Hokim shunday deb bizga qarab turdi. Men qo'limdagi piyolani dasturxonga qo'yib, Sodiq va uning ahvoli ham kelish maqsad mudoyimizni so'zlab bo'lgandan keyin hokim eg'iz ochdi. Endi obdalli kelishiblar. Ha bo'pti. Baribir qiz bola deganni agi berdigan gap-ku. Ondaq bo'lsa, naqni bir kelishib etili. Oyatining yoki jimmida o'ltirgan Sodiq bu gapni anglab. Ha deysizlar. Qancha pul versam bizlar shu qiz bolani? Hokim bir narsani o'ylaganda qilib, bir pas o'ltirgandan keyin "Sizlarcha 3 tuman qo'y bo'lsa qandaq?" Bu gapni anglagan Sodiq qapoqni sal turdi va "3 tuman qo'y deysizlar? Ha bo'libdi. Qizlar tamoq yetalamda? Biz uyning o'tisini to'liq chiqa olamdi ya? Zodi shu qizlar nechichida? Osh tamoq uy tutish degandan chatoq yo'q. Endi yeshiga kelsak, bu yil 28 yoshga kirdi." Sodiq chiroyini birishtirib, 28 yoshga chiydi dedingizlar. Ne 30 Qaydisizlar? Mening bijiyada eski tuski, kon asarati qishig'digan dukunim yo'q. Hamsilning eyva asarati qulab ketgan qizlarni 30 ming deslar bak xizmat bo'lib qoladi. Ep bo'lanmaymi? Navodi meni kuyog'il qilay degan bo'lsa 3 mingni bermanjima? Bu gapni anglagan hokimning chiroyi nonning ko'ykidek bo'lib, "Sening bämekchi bo'lgan 3 ming ko'yliq to'yliqingga qotanda texi oldin qapti tug'ilgan bir medi taxim bor. Shuni berayjima?" Sodiq hokimning gapini anglab, аңтан qolgan shu chaqda hokim yana "Qopava latqilab, to'la ko'zimga sat ko'rmay, yo'qla chugi ko'zimdan." deb qo'lini Sodiq tanglab so'zlab ketdi. Shu chaqda g'azabga kelgan hokimning ayoli qo'lini birli ko'tirishi dostiki yunda naq Sodiqning yuz ko'zi bo'yinlariga chechirab, qolganlari men va yenimda o'ltirgan ayolimni namdigan edi. Sodiq chochirab o'rnidan turibla, "Dadam, qaydaq bujma, qaylab tursam, qig'ashingni ko'mayman. Bo'ldi. Sen o qizingni ammisanmi cho'q ayla? Men xotin az emas. O meditaxingni angishak tegishib, chiqmay o'ltirib qolgan qizingni o'ylab qo'yjuma?" deb qo'llarini shildig'inicha pagah kelib, oyog'ini kiyib sirtga chiqib ketdi. Menmo Oyshamxonni turishga shart qilib, o'rnimdan turib, pagah kelib, oyog'imni kiyib, g'azablanganimdan hokim oilasiga xo'shmi demay, yo'l beqinidagi bir to'p ujma qo'liga bog'lab qo'ygan eshakni yeshib, yo'lga elib chiqdim.
Sodiq hokimning uyidan chiqib, Harvuda bizni saqlab o'ltirgan edi. Ayshamxonmo uydan chiqib, Harvuga joylashib bo'lgandan keyin eshakning chulvurini silkib qo'ydi. Yo'l bo'yi bir eg'izma paranglashmay uyga yetib keldik. Bir oydan keyin Sodiq hokimning uyidan yo'nda ichib qaytib kelgandan keyin sirtqa qochmay, ha desala, "Hashimko, ish bormi ya? Men yordamlashay." deb yurib, qo'limni xili yiniq qilib qo'ydi. Yoz oylari oxirlashib, dehqonchilikmi xili besiqib qolgan bir kuni edi. O'ylada ushaq-chushak ishlar bilan aplashib yurganimda Sodiq meni peshayvon ostiga chaqirib qoldi. "Hashimko, bu yoqqa kelsizlar. Ayshamxoncho, sizlarmi kelsizlar?" Oshxonada tomoq tayyorlayotgan Ayshamxonmo peshayvon oldiga keldi. "Amda qaylasizlar? Qaysilari mening g'imimda xeli ko'p riyozatlarni chekdinglar. Sizlarga rahmat. Amdi shu sizlarga deydig'inim, mening mush uyga tunji keliblar, u bu qizlarga emas, balki sizlarning qizinglar Nurgulga ko'zim tushgan edi. Shu sizlarning mush talabimga qo'shilishinglarni so'rayman." Sodiqning so'zi tugishi bilan eg'iz ochdim. "Qara ukam, da o'zimning bolasireklar. Qo'shilsam bo'ladi. Ammo qizim Nurgulning bu ishga qanday qaraydiganligini men bilmayman. Shuning uchun qizim bilan onasi bir paranglashib baqsin. Navoda Nurgulning sana mayli bo'lsa, men bu ishga qarshi emas. Ammo avu eshak tezligida gap qiladigan mijozingni o'zgartib, tuzuk odam bo'l." "Xotirjam bo'lsa Hashimka. Nurgul ishkimiz hammani bitirib bo'lgan. Faqat shu ishkillarning bu ishga qanday qaraydiganliklarini bilmay qolgan." "Mundaq degina? Asli sen burunla bug'doy ostidan suv yugurtib, bizni chavakchilib usulga solgan ekansan-da, go'y." Men kulimsirab shundaq dedim. Sodiq masxir aralash kulib, "Yo'q, undaq dislanmaydi Hashimka. Hammamiz o'zadan bulab qoldik. Hammasi bo'g'isi janobiy qiynanam bilan bo'g'is janobiy Nurgul cho'ngam ikkisi katta bir tamoq etsa, qaga rasmiyat yana bir bijnilarni shu vaqtda bir bijnat deyishmamdoq." "Bo'ladi, obdan gap qilding o'g'lim. Amisa shundaq bo'lsin. Ayshamxon, sizlar Nurgul bilan gachchida polo aytanglar. Men Qotandagi Bag'ojamlining holidan xabar elib bitay." Asta o'rnimdan turib, bog' tarafga mangdim. Ayshamxon orqamdan to'g'lab, "Hoy adam, lag'ma aytay deb xamir yo'g'irib qo'ygan edim. Qanday qilaman?" Men orqamga qarab, "To'g'latqo'ga selib qo'yinglar" deb bog' chiqib ketdim. Bog'da qo'ylarga o't elib-atgan chaqda Sodiq chiqibdi. "Hashimka, men qilay" deb. Ikkimiz o'tni birdamdila elib, Qotandagi jonivorlarga tashlab berib, o'ylig'i o'tganda polomi pishib qolgan bo'lib, qo'lni yuyib, peshayvon ostidagi karavotga selib qo'ygan dasturxonga kelib o'ltirishdik. Nurgul piyolalarga choy qo'ydi. Orqadan polomi keldi. "Ha, e'lonla. Avval taom andin kalam deb tikan." Endi boyatinqi ishni endi bir maslahat qilayli. Men yeni ko'tarib qo'yib so'z ochdim. "Ishkinglar to'ydan keyin nada tursizlar? Men demakchi, Qashqarga ketamsizlar yoki Uchtirpanda hunar qilg'ach bizning yenimizda turamsizlar?" Sodiq bir pas turib olgandan keyin, "Amdi qaylisizlar Hashimko? Silnimi o'zimning dodistakli ko'raman. Bo'lsa, mushju tutsak amdan bo'ladi-da. Endi mening gaplarim bu yerda g'alati anglang'achqimi, haqlar bishqil qarshidiki. Shuni to'ydan keyin Nurgul bilan Qashqarga chiqib ketib, shu yerda jondochilik qilsamkin degan umidda." "Bo'pti, bolam, yaxshi o'ylabsan. Nemali degan bilan sen Qashqarda uzun yil turding. Tonish bilishtiring bor. Endi sendan bek ko'p to'yliq talab qilmaymiz. Faqat mehr haqqiga tushliq basanglar bo'ldi. Dadang Samataxunmi obdan odam edi. Atisdan boshlab to'y tayyorligiga tushib, oradan 15 kun o'tdi. Mana bugun sahardla nag'ir sonaylar chilinib, to'y shotliqqa palakka yetdi. Ayshamxon ishkimizmi qo'llarimiz yerga tegmaydigidek bo'lib, "Heli u ish, heli bu ish" deb chepibli yurishatdik. Bir kemda qo'shnimizning o'g'li Yosinjon yugurib kelgunicha oldirab so'zlab, "Hashimka, tez bo'ling. Ku o'g'il girimchik bilan xapilishib qoldi" deb qo'limdan tatqinicha Nurgul o'ltirgan uyga boshlab kirdi. Qarasam rost degandek girimchik bilan Sodiq varqirashqa turgan ekan.
Men oraga kirib, "Bo'ldi qilinglar. Bugunkidek qutlug' kunda bunday qilsanglar qanday bo'ladi?" Sodiq qo'limdan tortibla Nurgulning oldiga boshlab kelib, "Qaysizlar qaynato? Nim qiliq bu? Bichirayliq cho'kaning yuziga olib bo'lmash bijimni suvab. Bugun biz to'y qilamizmi yo changchilik qilamizmi? Kelamay qarashoy, nim qilig'ing bu?" Sodiq qo'lini shiltib, Girimchichni chaqirdi. Girimchik uy ichiga yig'ilgan odamlarning orasidan o'tib, "Tutasan qila, qarg'anda qo'lingdan ish keladigandek turadi." Sodiq Girimchikning qo'lidagi bir to'qay narsalarni ilib, "Obdan qayli Girimchik adish. Girim qilish deganni-cho, sen mendan o'rgan juma?" Sodiq Nurgulning oldiga kelib, qo'lidagi narsalarni oldiga qo'yib, birdan buni ilib sizib, so'rkab yurib, Nurgulning girimini oxiri o'z qildi. "Men-chu, har uyning jangshosini qildig'aydim. Bunda bir atirim cho'kanga girim qilish qo'lamdan keladi. Sen eng yaxshi to'yda girim qilma demay, ishigingni vaqtchima deyish." Girimchik ochiqlanganicha sirtiga chiqib ketdi. Menmi orqasidan chiqib, Girimchikning tegishli haqqini berib, bir munch kechirim bilan yo'lga selib qo'yib, o'ylig'i kirib, ushaq-tushak ishlar bilan aldirash bo'lib ketdim. Yugurib müdürib yurib, to'yni tinch uzitib, kasat onlar bilan orom topdim. To'y degap 7 kundan keyin Oyshamxon ikkimiz Kuyog'ul va Nurgulni Qashqarga yo'lga selib qo'ydik. Aziz anglag'uchilar, Sodiq Samat Javlonbek qalamida bitgan komediyalik asar Sabraning to'yining barliq qismi mush yerda tamomlandi. Yoqtirib anglag'ininglarga rahmat.